1878 yılının 14. mayında Vazelin Savdo Markası qonuniy jihatdan ro'yxatdan o'tkaziladi. Uni esa sal oldinroq, ya'ni 1859 yılda angliyalik kimyogar Robert Chesbrough tasodifan ixtiro qilib qo'yadi. Endi fakt. Kimyogarning oldiga neft konida faoliyat olib boradigan konchilar har xil darajadagi shikastlar bilan murojaat etishadi. U tasodifan neftdan vazelinni kashf qilib qo'yadi. Keyin esa u uni ishchilarga yarasini bog'lash uchun bera boshlaydi. U vazelinga shu darajada o'rganib qoladiki, biz to'g'ri ma'noda gapiryapmiz. Uni har kuni bir qoshiq iste'mol qila boshlaydi. Ma'lumot o'rnida Robert Chesbrough'ning 96 yoshida olamdan o'tganini aytib o'tamiz. Shu kabi tasodifan kashf qilingan ixtirolarni turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga havola etadi. Marhamat, tomosha qiling. 1942 yil amerikalik fizik olim Garry Coover snayper qurollari uchun plastikdan uzoqni ko'rishni yaxshilashga xizmat qiladigan modda ustida ishlayotgan paytida sianakrilat moddasi bilan ishlaydi. O'shanda u bilmasdan sovuqda ham, issiqda ham tez qotib qoladigan superkleyni ixtiro qilib qo'yadi. Oradan 6 yil o'tib esa uni ommaviy ravishda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yadi. Endi eng qizig'i, Vietnam urushi davrida superkleydan ochiq yaralarni qon to'xtatish maqsadida yopishtirishda foydalanishgan ekan. Alfred Nobel nitroglitserin moddasini kuchliligini pasaytirish uchun uning ustida qattiq tajriba boshlaydi. Shunda u ehtiyotsizlik qilib tayyor bo'lgan qorishmani yerga, aniqrog'i taxta ustiga to'kib qo'yadi. Taxtaga tushgan tomchilar yonib ketmadi. Shundan keyin Nobel nitroglitserinni barqarorlashtirish uchun uning yangi formulasini ishlab chiqadi. Bu esa dunyoga mashhur dinamitni yaralishi bilan o'z nihoyasiga yetadi. Hozirgi kunda ko'plab yoshi o'tgan erkaklarning sevimli preparatlaridan biri bo'lgan Viagra dastlab tomoq og'rig'i, aniqrog'i anginani davolashda ishlatilib boshlangan. Keyinchalik uni birinchi bo'lib ishlab chiqarib sotuvga qo'ygan Pfizer kompaniyasi preparatning yomon tomonlarini aniqlay boshlaydi. Shu bilan birga yaxshi tomonini ham. Uni ilk bor qabul qilgan mijozda yurakning tez urishi va qon bosimining oshishi, shuningdek erkaklik xususiyatining kuchayishi kuzatiladi. Keyin esa kompaniya uning tarkibini va undagi moddalar miqdorini o'zgartirib, birinchi marta 1998 yilda Viagra preparatini sotuvga chiqaradi. Bu esa ko'pchilik yoshi o'tgan erkaklarning yana yoshligini oz bo'lsa-da eslashiga yordam beradigan preparatning dunyoda paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. New Yorkdagi choy do'konida sotuvchi bo'lib ishlaydigan Thomas Sullivan choyni yupqa ipak matoga solib sotishni ixtiro qiladi. U buni tasodifan qog'oz qutilardagi choylarning to'kilib ketavergani uchun qiladi. Biroq shundan keyin uning do'konida xaridorlar shu darajada ko'payib ketadiki, bu borib-borib paketli choylarning yaratilishiga asos bo'ladi. 1946 yilda muhandis Percy Spencer magnetronni mikrotolqinining ustida tajriba o'tkazayotgan paytida tasodifan uning cho'ntagidagi shokolad erib ketadi. Keyin esa u buni magnetrondan ekanligini tushunib, tuxum qovurishni tajriba qilib ko'radi. Tuxum esa yorilib ketadi. Percy Spencer shundan keyin bu boradagi tajribalarini kuchaytiradi va 1947 yilda dunyodagi birinchi mikrotolqinli pechni butun ommaga taqdim etadi. Turfa olamda qoling, like bosishni unutmang. Siz kutgan ma'lumotlar oldinda.